Assalomu alaykum, obunachilar. Obunachilar, Arashan Edilboy qo'zilarda sifati zo'rlaridan keldi. Siz o'ylagan narxdan ham 200 ming, 300 ming arzon. Videoni oxirigacha bitta bitta like bosib qo'yinglar. Shan qo'zi qo'chqoriladi, sifati zo'ridan kelsa olaman degan obunachilarimiz uchun mana keldi, obunachilar. Videoni boshidan bitta bitta laykni bosib qo'llab-quvvatlab turasizlar, obunachilar. Biz Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Saroy qishlog'idamiz. Anvarbek ukamizni qo'lalaridamiz, obunachilar. Xudo xohlasa 100 bosh oshiroq Arashan Edilboy qo'zi qo'chqorlarimiz kelgan. Narxini yengil qilib qo'yib beramiz deyishyapti, obunachilar. Videoni boshidan bitta bitta laykni bosib qo'llab-quvvatlab turasizlar. Buni to'liq ma'lumotni Anvarbek ukamizdan beramiz, obunachilar. Bugungi hafta kuniga juma. Barchalaringga juma ayyom muborak bo'lsin, obunachilar. 20 31 iyul 2026 yil. Xudo xohlasa qo'zi qo'chqorlar sifatlisidan keldi, obunachilar. Qator ko'ring. Anvarbek, Keling, aka. Zo'rmisiz? Sog'ingiz yaxshimi? Tinchmisiz? Maza yaxshimi? Xudoga shukr. Qo'zi qo'chqorlar olib kelibsiz. Qo'zi qo'chqorlar zo'rlaridan keldi. Faqat bugun sizni obunachilarimizga 4 millionni pastida Arashan qo'zilar. 4 millionni pastida qo'yib beramiz. Pastida. Sifati lekin zo'r ekan, obunachilar, qo'zi qo'chqorlar. Ancha suyakli qo'zilar ekan, Anvarbek. Endi qirg'iz qo'y boqqanlar ancha ozroq bo'ladi boshida, keyin tez natija beradigandan-da bular. Xudo xohlasa obunachilar Qirg'iziston qo'zisini boqqan obunachilarimiz o'zi bilishadi, obunachilar. Kam yog' sergo'sht bo'ladi. Mana sifatli, oyoq qo'l cho'ziq. Hammasi suyakli narsalar ekan, obunachilar. Xudo xohlasa semirtirib qo'ysangiz bo'ldi o'zi. Xudo xohlasa yaxshi effekt beraveradi, obunachilar. Son nechta, Anvarbek? Mana 40 dona. 40 bosh ha, birinchi partiyamizga. Yosh oyligi qanaqa bo'ladi? Yosh oyligi 6 oydan 7 oygacha. 6-7 oylik atrofida, ha? Manalar dumbarasi. Aytgan gap 6-7 oylar degani endi 6 oylik plyusga olishsin. 6 oylik plyusga olishaveradi, ha? 7 oylik qilmasa 6 oylik plyusga olishsin. Xo'p, bular yeb ichishi, sog'lik salomatligini sinovdan o'tkazdingizmi? Sinov o'tdi, yana bir hafta sinab olishadi, xotirjam sinab olishadi bir hafta. Bir hafta sinab olishaveradi, ha? Yeb ichariga sog'lik salomatlik garantiyasi bor. Bo'ptirib qo'ysa, oyog'ini sindirib qo'ysa, uni ustiga javob bermaymiz. Jon Allohniki. Ha, shu hammada shunday, obunachilar. Olib borasiz, yem hashagini berasiz, lekin me'yorida, obunachilar. Bo'htirib qo'yib, nima kali bular yem yemagan qo'zilar. Dalavat. Oyog'ini sindirib bo'htirib qo'ymasangiz bo'ldi, obunachilar. Nima kasali, gangri, yo'tali, boshqasi bo'lsa garantiyasini berishadi, ha? Garantiyasi bor, bir hafta sinab. Hammasini og'zi choqal, og'zida yarasi boshqasi yo'q, obunachilar. Bir qatorlar hammasi oq yuz, oq quloqlardan, obunachilar. Anvarbek, xo'p, buni ko'ring. Narxini to'rtni pastida qo'yib beraman dedingiz. Endi imkon qadar yengil qo'yib berasiz. To'rtni pastida deb 50 ming o'tib qo'ydim. Bunaqa narsa bo'lmasin. Nimaki, Anvarbek, buni obunachilarimiz bir joyga ko'rib, bir joyga hammasini oldim deyishgan obunachilarimizga imkon qadar yengil qo'yib bering buni. Buni sotingda yana yangisiga qiziqing. Oz-moz foydasini qo'yib aytingda, bunaqa foydani ko'p ko'zlamang, ozda baraka, to'g'risi gap. Necha puldan qo'yamiz buni? Biz soniga ishlaymiz. Faqat 50 ta, 100 ta sotsa kuniga 50 ming, 100 mingdan qolgan taqdirda ham bizni qoplaveradi. Qoplab ketaveradi. Og'a odam ham, dehqon ham baraka topsin. Mana uni yengil qilib qo'yib beringchi. 100 ming, 50 ming demaymiz. Buni tekis olishsin. Bo'ladigan qo'yib qo'yaylik. Havo isib Shunaqa. ketyapti. 3 million 800 dan olgan odam barakasini topsin. 3 million 800 da, obunachilar, реальный tavsiya qilaman. Bular 4 million ustida chiqyapti, obunachilar. Qo'yni maqtash emas, lekin sifat, sorti yaxshi qo'zilar, obunachilar. Qirg'izistonni qo'zi to'rti pastdan chiqdi yo'q, obunachilar, mana ular ko'ring. Yosh Qo'yni o'ligi ham, maqtamaymiz. Narxi bilan maqtanamiz. Qo'y bilan yosh o'ligi ham maqtanmaymiz. ancha yaxshi. Yeb ichishi ham yaxshi ekan, Anvarbek, Qirg'izistonni qo'zilarini Zo'r qo'zilar. boqqa obunachilarimiz bilishadi, yeb ichishi ham yaxshi bo'ladi, obunachilar. Nimani bersangiz yeydi, xudo xohlasa hashafdan qaytadigan qo'zi bo'lmaydi, obunachilar. Mana ko'ring bir qator. Unaqa tagiga kirib ketib, boshqa qilib olganimiz yo'q. Реальный video qilyapmiz, obunachilar. Nimaki bizning kanalimiz yangi. Shuning uchun unaqa kattalashtirib qo'yib, boshqa qilib olinmaydi. Tepasiga kelsangiz ham shu qo'yni ko'rasiz, obunachilar. Tepasiga kelib, voy katta ko'ringan ekan, kichkina ekan qo'zlama. Videoda ko'rib olasizmi, tepasiga kelib olasizmi, xudo xohlasa rahmatni aytasiz. Nimaki bozordan реальный 200 ming, 300 ming arzon bo'ldi. Anvarbek, telefon qilishadi yana oz-moz hammasini oldim deyishganga o'tib berasiz, ha? O'tib beramiz. Keyin deb o'ylab qolishmasin, bu arzon qo'ydi, 65 yil qo'zi bo'lsa kerak deb o'ylab qolishmasin. Partiyamizga eng zo'r o'sha Edilboy Arashan oq yuz, oq quloqlaridan, obunachilar. Kallalarini ko'ring buni. Polvonligini, obunachilar, oldilarini. Oq yuz, oq quloq. Zotga tarbiya qilsangiz ham bo'laveradi, obunachilar. Anvarbek, soni nechta buni? Soni 14 dona. Bari qo'chqor buni ham, ha? Qo'chqor. Yeb ichishsa, sog'lik salomatligini sinovdan o'tkazdingizmi? Sinov o'tkazdik, yana o'sha aytamiz, bir hafta sinov olishaveradi bizni. Bir hafta bemalol sinov olishaveradi, ha? Hammasi bir hafta sinov olishaveradi. Xo'p, yosh o'ylik qanaqa buni? Yosh oyligi 6 oylik. 6 oylik. Faqat. 6 oylik plyusga olishaveradi, a? Hop, bo'y bosti ham baland ekan, a? Plyus minus, ha. Minus kamroq, 75. 75 plyus minusga olishaveradi, a? Olishaveradi. Bo'yiga talashmaymiz, u material emas u. Hop, yeb ichishini sinovdan o'tkazdingizmi? Sinovdan o'tkazib. Obunachilar, buni oldidan bitta mana, obunachilar, hammasi oq yuz. Oq quloqlardan, obunachilar. Qirg'izistonni qo'zi qo'chqorlarini boqqa obunachilarimiz bilishadi. Yana takrorlab aytaman, suyagi zo'r bo'ladi, obunachilar. Effekti yaxshi bo'ladi, kam yog', sergo'sht bo'ladi, obunachilar. Mana bular lekin zotga ham tarbiya qilsangiz bo'ladi. Kalla garbinotlar ko'ring. 90%. Mana oldilaridan bir gardanlari, kallalarini ko'ring, mana, obunachilar. Mana. Oyoq tomoni dam beradiganlardan, da bu. Anvarbek, buni obunachilarimizga o'zi bir kishini qo'yar ekan, ha, buni, ha? Son 14 dona ekan. Bitta obunachimizga bering, son. Xo'p, son 14 dona ekan o'zi. 14. Soni kam ekan. Bitta obunachilarimiz olib maza qilib boqsin, buni necha puldan qo'yasiz? Mana bu bo'ladigan qo'yaveramiz, isib ketyapti. Imkon qadar yengil qo'ying Ha, buni. Yengil qo'yamiz. U aytdimi, har safar 4 million pastda dedimi videoda boshida. Mana ham olishsin, 200 mingdan kamdan olsin, barakasi. Bu ham 3 million 800 dan ketaveradi, ha? Obunachilar, bu ham 3 million 800 dan xohlang. Juni olinganini oling, obunachilar. Xohlang, mana buni oling, obunachilar. Agar imkoningiz bo'lsa, hammasini bir joyga tortdim desangiz, obunachilar, yana o'tadigan joyi bor, chiroyli qilib kamini qilib berishadi, obunachilar. Chiroylab kamini qilib Qo'ydi haqiqiy kallalari, orqalari juda chiroyli ekan, obunachilar. Mana oyoq kastaklarini ham ko'ring, baquvvat, obunachilar. Bunday PR qilish kerak yo'q. Meni qo'yim 4,5 million, 4 million 300 bunaqa narx yo'q. To'ppa to'g'ri, obunachilar, реальный mana shu qo'zilarni o'zim ishonavering, chin dildan tavsiya qilaman, obunachilar. Lekin to'rni pastda bunaqa qo'zi qo'chqorlar chiqqan yo'q, obunachilar. Chiqyapti 4 million 200, 4 million 300 bo'lib chiqyapti. Bugun siz, obunachilar, olib baraka toping. Xudo xohlasa, imkon qadar yengil qo'yishyapti, obunachilar. Ekrandan nomerlarga shoshilib telefon qiling, obunachilar. Yana hech kimni aytgani bo'lmaydi. Shunda ham 3 million 800 dan o'zi реальный arzon bo'ldi. Lekin Anvarbek, obunachilarimiz telefon qilib, Anvarbek, hammasini bir joyga oldim desa, yana kamini qilib berasiz ozmoz, a? Qo'ydi, hammasini kamini qilib bermayman. Общий summadan nimadir tushib beraman. Общий summadan tushib berasiz baribir. Hech kimni aytgani bo'lmaydi, a? Mana bu qo'zi qo'chqorlar, obunachilar. Ekrandan nomerlarga telefon qilaverasizlar. Bundan ham yengilini olib chiqamiz, obunachilar, 3-partiya. Obunachilar, 3-partiyamizga ham qo'zi qo'chqorlar sifati zo'rlaridan chiqdi, obunachilar. Xo'p, Anvarbek, 3-partiyamiz soni nechta? Son 30 dona. Son 30 dona. Bari qo'chqor buni ham, yo sovlig'i bormi? Yo'q, sovlig'i yo'q. Xo'p, bari qo'chqor. Pichmasi yo'q. Pichma, sovlig'i, aftasi naqasi yo'q, obunachilar. Yeb ichishini bir hafta sinov bor, ha, buni ham, a? Buni ham bir haftasini olishadi, xotirjam. Xo'p, bunlarni ham ko'ring, obunachilar. O'zi oldi ketdan tulovi kelgan. Yosh oyligi ham o'zi sal kattaroq shekilli. Yosh oyligi qanaqa, Anvarbek? 5 oylik plyusda. 5 oylik plyus minusga olishaveradi, a? Yo 6 oylik atrofidami? 5 oylikdan 6 oygacha. 5-6 oylik qolishaveradi, obunachilar, lekin obunachilar tepasiga kelib Bu ham mana. qo'zlanchi baquvvat ekan. Tepasiga lakasalar tashlab berishadi. Tepasida kelib реальный ko'ring. Qo'y, ishonavering, bu qo'yilgan narxga реальный yoqadi. Siz narxini taxmin qilib turing, siz o'ylagan narxdan ham bu yengil bo'ladi, obunachilar. Anvarbek, xo'p, buni hammasini oldim deyishga obunachilarimizga necha puldan qo'yib berasiz buni ham? Yengil qo'yib bering buni ham imkon qadar, a? Yengil qo'yib beramiz aytyapmiz. Yengil qo'yib, bitta obunachi bersak, o'shasi yaxshida. Shunaqa, bitta obunachilarimiz olsa, imkoni yo'q odam bitta ikkita olaman degan obunachilarni ham ishini bitirasiz bugun, xudo xohlasa. Hozir obunachilar ham o'ylab turgandir, buni 100 ming kamdan 3 million 700 dan chiqarib beradi deb o'ylashyapti turgandir. Duo qilib qo'yishadi. Otangga rahmat deb kommentariyaga yozishsin, mana olishsin, mana 3 million 600 dan olishsin, barakasini topishsin. 3 million 600 dan, ha? 600 dan. Telefon qilishadi yana, lekin ozmoz o'tib berasiz, ha? Hech kimni aytgani bo'lmaydi, ha? 600 so'mdan o'tib beramiz. Mana 3 million 500 dan hisobi chiqmaydimi? 3 million 500 dan hisobi chiqmaydi. 3 million 500 dan qo'yib bering mana shuni. Yo'q, 3 million 500 dan chiqmaydi. Obunachilar, Foyda qiladi. sizlar uchun videoni boshida o'zi talash tortishdim, obunachilar. To'g'risi gap, 3 million 700 qo'yamiz deyishuvdi. 3 million 700 emas, 3 million 600 dan qo'yib berishdi, obunachilar. 100 ming so'mdan bo'lsa ham soni 30 ta ekan, 3 million реальный o'tkazib qo'ydim, obunachilar. Yana siz telefon qiling, yana kamini qilib berishadi, obunachilar. Ekrandan nomerlarga telefon qilaverasizlar, obunachilar.